Bu dersimizde ko'rsatkichli funksiya mavzusida berilgan barcha misol yechimlarini o'rganib chiqamiz. Birinchi misol, fx funksiyasining aniqlanish sohasini toping. Funksiyaning aniqlanish sohasi deb argumentning, ya'ni x ning qabul qilishi mumkin bo'lgan barcha qiymatlarga aytiladi. Funksiyamizga e'tibor qaratadigan bo'lsak, kasr ko'rinishida berilgan kasrning mahraji hech qachon 0 ga teng bo'la olmaydi. Shuning uchun 8 minus 2 darajasida x teng emas 0 deb shart beramiz. Hamda arifmetik kvadrat ildizosida joylashgan ifoda doimo nomanfiy qiymatlarni qabul qilishi shart. Shuning uchun 3 darajasida x minus 27 katta yoki teng 0 dan bo'lishi kerak. Mana shu shartlarni qanoatlantiradigan x ning qiymatlari aniqlanish sohasini tashkil qiladi. Endi 2 darajasida x teng emas 8 ga 3 darajasida x katta yoki teng 27 dan 2 darajasida x teng emas 2 ning kubiga 3 darajasida x katta yoki teng 3 ning kubidan bu yerdan kelib chiqadi x teng emas 3 ga hamda x katta yoki teng 3 dan demak x faqatgina 3 dan katta bo'lgan qiymatlarini qabul qila oladi va albatta 3 ni o'ziga teng bo'la olmaydi. Bundan kelib chiqadiki, funksiyaning aniqlanish sohasi 3 dan plus cheksizlikkacha bo'ladi. To'g'ri javob C variantda berilgan. Ikkinchi misol, berilgan tengsizlikning eng kichik natural yechimini toping. 8 ni 2 ni kubi ko'rinishida yozib olamiz. Darajasida 5 minus x kvadrat taqsim 3 kichkina bo'ladi. 1 taqsim 2 ni 2 darajasida minus 1 ko'rinishida yozamiz. Endi darajani darajaga oshirganimizda daraja ko'rsatkichlari ko'paytiriladi. Demak, kubni demak 5 minus x kvadrat taqsim 3 darajaga oshiradigan bo'lsak 15 minus x kvadrat hosil bo'ladi. Kichkina 2 darajasida minus 1 dan. E'tibor qaratamiz, asoslar bir xil tashlab yuboriladi. Asos 1 dan katta bo'lganligi uchun asoslar tashlab yuborilganda tengsizlikni ishorasi o'zgarmasdan saqlanadi. Demak 15 minus x kvadrat kichkina bo'ladi minus 1 dan. Bu yerdan x kvadrat minus 16 katta 0 dan tengsizlik hosil bo'ladi. Ko'paytiruvchiga ajratadigan bo'lsak x minus 4 x plus 4 katta 0 dan. Endi esa oraliqlar usulidan foydalanib tengsizlikni ishlashga harakat qilamiz. Har bir qavsni 0 ga aylantiruvchi qiymatlarni son o'qida belgilab olamiz. Demak minus 4 hamda 4. Belgilagan nuqtalarimiz soni juft bo'lganligi uchun to'lqinni yuqoridan boshlaymiz. Son o'qining yuqori qismi doimo musbat oraliq, pastki qismi manfiy oraliq bo'ladi. Bizga musbat oraliqlar kerak. Demak, javobimiz minus cheksizlikdan minus 4 gacha birlashma 4 dan plus cheksizlikkacha bo'ladi tengsizlikni yechimi. Va mana shu tengsizlikning eng kichik natural yechimi 5 ga teng ekanligi ma'lum bo'ladi. To'g'ri javob B variantda joylashgan. 3-chi misol, y teng 2 ko'paytirilgan 2 darajasida x plus b funksiya grafigi tasvirlangan. Agar funksiya ox va oy o'qlarini mos ravishda 1, 0 va 0, minus 5 nuqtalarida kesib o'tsa, a minus b ni qiymatini hisoblang. Demak, mana bu ikkita nuqta funksiyani grafigiga tegishli ekanligi bizga ma'lum. Bundan kelib chiqadiki, funksiyada x ni o'rniga 1 qo'yganimizda y 0 ga teng bo'ladi. X ni o'rniga 0 qo'yganimizda y minus 5 ga teng bo'ladi. Kelinglar yozib olamiz. Demak, a ko'paytirilgan 2 darajasida x ni o'rniga 1 qo'yganimizda plus b teng bo'ladi. Demak, y 0 ga. Ikkinchi holatda x ni o'rniga 0 qo'yganimizda, ya'ni a ko'paytirilgan 2 darajasida 0 plus b y teng bo'lar ekan minus 5 ga. Demak, mana shu sistemani ishlab a minus b ni qiymatini topishga harakat qilamiz. Demak, 2a plus b teng bo'ladi 0 ga. 2 ning 0 nchisi 1 ga teng bo'ladi. Bundan kelib chiqadiki a plus b teng bo'ladi minus 5 ga. Endi sistemani ayirib yuboramiz. Tepadagi tenglamamizdan pastdagi tenglamani ayiramiz. 2a dan a ni ayiradigan bo'lsak a ga teng bo'ladi. B dan b ni ayirsak 0 ga teng bo'ladi. 0 dan ayiramiz minus 5 ni. Javob 5 ga teng bo'ladi. A ning qiymati 5 ga tengligi ma'lum. Bu yerdan b ni qiymatini topadigan bo'lsak, birinchi tenglamamizdan b ni qiymatini topsak minus 2a ga teng bo'ladi. B teng bo'lar ekan, demak minus 10 ga a minus b ni qiymatini hisoblaymiz. 5 minus minus 10. Javob 15 ga teng bo'lar ekan. To'g'ri javob D variantda joylashgan. 4-misol, funksiyaning aniqlanish sohasiga tegishli bo'lgan natural sonlari nechta?
Funksiyamızga e'tibor qaratadigan bo'lsak, kasr ko'rinishda berilgan maxraj hech qachon 0 ga teng bo'la olmaydi. Maxraj 0 ga teng bo'lmasligi uchun 6 darajasida x plus 2 ning kvadrati minus 9 1 ga teng bo'lishi mumkin emas. Suratimizda arifmetik kvadrat ildiz berilgan. İldiz ostidagi ifoda doimo nomanfiy qiymatlarini qabul qilishi shart. Ya'ni 24 minus 2x minus x kvadrat katta yoki teng 0 dan bo'lishi zarur. Mana shu shartlarni qanoatlantiradigan x ning qiymatlari aniqlanish sohasini hosil qiladi. Tengsizlikni ishlashga harakat qilamiz. Dastlab minus 1 ga tengsizlikni ikkala tomonini ko'paytirib yuboramiz. X kvadrat plus 2x minus 24 kichik yoki teng 0 dan bo'ladi. Tenglamani ishlashga harakat qilamiz. X plus 2 ning qavs kvadrati minus 9 teng emas 0 ga. Sababi 6 ning 0-inchi darajasi 1 ga teng bo'ladi. Shuning uchun daraja 0 ga teng bo'lishi mumkin emas. Davom etamiz. Tengsizligimizni chap tomonini ko'paytiruvchiga ajratamiz. X plus 6 ko'paytirilgan x minus 4. Endi mana bu tenglamamizni ishlashga harakat qilamiz. Buni ham ko'paytiruvchiga ajratamiz. X plus 2 minus 3. Kvadratlar ayirmasi formasidan foydalanamiz. Ya'ni x plus 2 ni kvadrati ayrilgan 3 ni kvadrati. X plus 2 qo'shilgan 3. Demak teng emas 0 ga. Bundan kelib chiqadiki x minus 1 ko'paytirilgan x plus 5 teng emas 0 ga. Mana bu tengsizlikni oraliq usuliga qo'yib ishlaymiz. Demak 0 ga aylantiruvchi qiymatlar minus 6 hamda 4. 4 ham kiradi, minus 6 ham kiradi. Nuqtalar soni 2 ta bo'lgani uchun to'lqinni yuqoridan boshlaymiz. Son o'qini yuqori qismi musbat oraliq, pastki qismi manfiy oraliq. Bizga manfiy oraliq kerak bo'ladi. Mana bu yerdan x teng emas 1 ga ekanligi kelib chiqadi. X teng emas minus 5 ga. Endi umumiy javobni yozadigan bo'lsak, minus 6 dan minus 5 gacha, minus 5 dan 1 gacha, 1 dan 4 gacha 4 kiradi. Mana shu oraliqda demak nechta natural son mavjud ekanligini aniqlashimiz kerak. Bu oraliqdagi natural sonlarimiz 2, 3 hamda 4. Demak umumiy holatda berilgan funksiyani aniqlanish sohasiga 3 ta natural son tegishli ekan. Javob 3 ta bo'ladi. To'g'ri javobimiz D variantida joylashgan. 5-chi misol. Berilgan tenglamaning haqiqiy ildizi x0 ga teng bo'lsa, x0 plus 7 ni toping. 4 darajasida x plus 1 ni yozib olamiz. 4 darajasida x ko'paytirilgan 4 qo'shilgan 15 ko'paytirilgan 2 darajasida x minus 1 ni 2 darajasida x taqsim 2 ko'rinishida yozamiz. Ayrilgan 1 teng bo'ladi 0 ga. Endi 4 darajasida x ni 2 darajasida 2x ko'rinishida yozamiz. Ko'paytirilgan 4 qo'shilgan 15 taqsim 2 ko'paytirilgan 2 darajasida x minus 1 teng 0. Belgilash kiritib olamiz. 2 darajasida x ni t deb belgilash kiritadigan bo'lsak, 2 darajasida 2x teng bo'ladi t kvadratga. Demak, 4 ta t kvadrat plus 15 taqsim 2t minus 1 teng 0 kvadrat tenglama hosil bo'ladi. T darni qiymatini hisoblashga harakat qilamiz. Maxrajda 8 minus 15 taqsim 2 plus minus ildiz ostida 15 taqsim 2 ni kvadrati demak 225 taqsim 4 minus 4 a'yimiz 4 ga teng, c'yimiz minus 1 ga teng demak plus bo'lib ketadi. Minus 15 taqsim 2 plus minus ildiz nechini hisoblaydigan bo'lsak 289 taqsim 4 ga teng bo'ladi. Taqsim 8 teng minus 15 taqsim 2 plus minus 17 taqsim 2 taqsim 8. Demak birinchi holatda plusligini hisoblaydigan bo'lsak 1 taqsim 8 ga teng chiqadi t ning qiymati. Ikkinchi holatda minuslik holatini oladigan bo'lsak javob minus 2 ga teng bo'ladi. Demak t1 teng bo'ladi 1 taqsim 8 ga, t2 teng bo'ladi minus 2 ga. Endi belgilashga olib borib qo'yamiz. 2 darajasida x teng bo'ladi 1 taqsim 8 ga, 2 darajasida x teng bo'ladi minus 2 ga. 2 darajasida x hech qachon manfiy qiymatni qabul qila olmaydi. Bu tenglamamiz bo'sh to'plam bo'ladi. Ikkinchi tenglamamizni ishlaydigan bo'lsak, 2 darajasida x teng bo'ladi 2 darajasida minus 3 ga. Bu yerdan x teng bo'ladi minus 3. Demak tenglamaning haqiqiy ildizi minus 3 ga teng ekan. X 0 teng minus 3. Demak minus 3 ga 7 ni qo'shadigan bo'lsak, minus 3 qo'shilgan 7 teng bo'ladi 4.
Doğru cevap A variantda joylashgan. 6-chi misol. Berilgan tenglamaning ildizi quyidagi oraliqlardan qaysi biriga tegishli bo'ladi? Tenglamani ishlashga harakat qilamiz. 9 darajasida x ni 3 darajasida 2x ko'rinishida yozishimiz mumkin bo'ladi. Minus 3 darajasida 2x minus 1 ni chap tomonga plus qilib o'tkazamiz. 3 darajasida 2x minus 1 teng bo'ladi. 2 darajasida x plus 3,5 ni yozib olamiz. Minus 2 darajasida x plus 0,5 ni o'ng tomonga plus qilib o'tkazamiz. 2 darajasida x plus 0,5. Endi chap tomondagi ifodamizdan 3 darajasida 2x ni qavsdan tashqariga olib chiqadigan bo'lsak, qavs ichida qoladi 1 plus 3 darajasida minus 1 teng bo'ladi. O'ng tomondagi turgan ifodalardan 2 darajasida x qo'shilgan 0,5 ni qavsdan tashqariga olib chiqadigan bo'lsak, qavs ichida qoladi 2 darajasida 3 plus 1. Demak, 3 darajasida 2x qavs ichida 1 plus 1 taqsim 3 teng bo'ladi. 2 darajasida x plus 0,5, demak ko'paytirilgan 9. 3 darajasida 2x 9 ni chap tomonga bo'lish qilib o'tkazamiz. Qavs ichini hisoblaydigan bo'lsak, 3 dan 4 ga teng bo'ladi. Barobar 2 darajasida x plus 0,5. Endi 3 darajasida 2x taqsim, demak 9 ko'paytirilgan 3 27 ga teng, bu 3 ning kubiga teng bo'ladi. Barobar 2 darajasida x plus 0,5 4 o'ng tomonga bo'lish bo'lib o'tadi. 3 darajasida 2x minus 3 teng bo'ladi. 2 darajasida x plus 0,5 bo'lingan 2 ni kvadrati, bo'linganda darajalar ayriladi, demak 2 ayrilib qo'yiladi. 3 darajasida 2x minus 3 teng bo'lar ekan, 2 darajasida x minus 1,5. Demak 3 darajasida 2 ni qavsdan tashqariga olib chiqadigan bo'lsak, qavs ichida x minus 1,5 qoladi, teng bo'ladi 2 darajasida x minus 1,5. Demak 9 darajasida x minus 1,5 teng bo'ladi 2 darajasida x minus 1,5. Asoslar har xil, ammo darajalar bir xil. Demak faqatgina darajalar 0 ga teng bo'lgandagina tenglama yechimiga ega bo'ladi. Bitta yechimga ega bo'ladi tenglamamiz. X minus 1,5 teng 0. X ni qiymati teng bo'ladi 1,5 ga. Shundagina darajalar 0 bo'lib 1 teng 1 tenglik hosil bo'ladi. Demak tenglamaning ildizi 1,5 ga teng ekan. Bu ildizimiz D variantdagi oraliqda joylashgan bo'ladi. 7-chi misol. Y teng 3 darajasida 3 minus x minus 2 funksiyaning qiymatlar sohasini toping. Dastlab ko'rsatkichli funksiyani eslab olamiz. Y teng a darajasida x funksiya ko'rsatkichli funksiya hisoblanadi. Funksiyaning aniqlanish sohasi barcha haqiqiy sonlar hisoblanadi, ya'ni barcha haqiqiy sonlarda aniqlangan. Asos doimo musbat bo'lishi shart va asos 1 ga teng bo'lmasligi kerak. Mana shunday holatda ko'rsatkichli funksiyaning qiymatlar sohasi 0 dan plus cheksizlikkacha bo'ladi. Demak, bizda 3 darajasida 3 minus x funksiyamiz ham doimo musbat son bo'ladi, ya'ni 0 dan katta qiymatlarni qabul qiladi x. Har qanday haqiqiy sonlarni qabul qila oladi. 3 darajasida 3 minus x shunda, demak faqat 0 dan cheksizlikkacha qiymatlarni qabul qila oladi. Bizda funksiyamizda 3 darajasida 3 minus x dan 2 ayrilgan. Demak, mana shu tengsizlikni ikkala tomonidan 2 ni ayirib yuboradigan bo'lsak, 3 darajasida 3 minus x ayrilgan 2 katta 0 dan 2 ni ayiradigan bo'lsak, minus 2 ga teng bo'ladi. Chap tomonda hosil bo'lgan ifoda bizda y funksiyamizni beradi. Y funksiyamiz katta bo'lar ekan, demak, minus 2 dan. Bundan kelib chiqadiki, bizga berilgan funksiyaning qiymatlar sohasi y teng bo'lar ekan minus 2 dan plus cheksizlikkacha. To'g'ri javob demak D variantda joylashgan. 8-chi misol. Tenglamaning ildizlari yig'indisini, agar u bitta bo'lsa shu ildizni toping. 64 darajasida x minus 15 ko'paytirilgan 8 darajasida x minus 16 teng 0. 64 darajasida x ni 8 darajasida 2x ko'rinishida yozishimiz mumkin. Ayrilgan 15 ko'paytirilgan 8 darajasida x minus 16 teng 0. 8 darajasida x ni t deb belgilash kiritamiz. Unday bo'ladigan bo'lsa 8 darajasida 2x t kvadratiga teng bo'ladi. T kvadrat minus 15 t minus 16
teng 0 bo'lgan kvadrat tenglama hosil bo'ladi. Bu kvadrat tenglamani yechib t ning qiymatini topib olamiz. Chap tomonda joylashgan kvadrat uchhadimizni ko'paytiruvchiga ajratamiz. T minus 16 ko'paytirilgan t plus 1 teng bo'ladi 0 ga. Har bir qavsni alohida-alohida 0 ga tenglaymiz. T 1 ning qiymati demak 16 ga teng bo'ladi. T 2 ning qiymati minus 1 ga teng bo'ladi. T bizda 8 darajasida x ga teng edi. 8 darajasi x demak birinchi holatda 16 ga teng bo'ladi. İkinci holatda 8 darajasida x minus 1 ga teng bo'ladi. 8 darajasida x hech qachon manfiy qiymatlarni qabul qilmaydi. Demak ikkinchi tenglamamiz bo'sh to'plam bo'ladi. 8 ni 2 ning kubi ko'rinishida yozib olamiz. Demak 2 darajasida 3x teng bo'ladi 16 ni 2 ning 4-chi darajasi ko'rinishida yozamiz. Asoslar bir xil bo'lganligi uchun tashlab yuboramiz. 3x teng bo'ladi 4 ga. Bu yerdan x ning qiymatini topadigan bo'lsak 4 taqsim 3 ga teng bo'ladi. Buni aralash songa aylantiramiz. 1 bütün 3 dan 1. To'g'ri javob demak D variantda joylashgan. 9-chi misol. Berilgan mana bu tenglama ildizlari yig'indisi. Agar ildizlari bitta bo'ladigan bo'lsa, mana shu ildizi 9 sonidan qanchaga kichik? Dastlab aniqlanish sohasiga e'tibor berishimiz kerak. Chap tomonda kasr joylashgan. Demak, kasrning maxraji hech qachon 0 ga teng bo'lishi mumkin emas. Maxraj 0 bo'lmasligi uchun 3 darajasida x kvadrat plus 3x plus 2 1 ga teng bo'lmasligi kerak. Bundan kelib chiqadiki, darajada turgan ifoda x kvadrat plus 3x plus 2 teng emas 0 ga. Bu tenglamani ishlab x ni qabul qila olmaydigan qiymatlarni topib qo'yishimiz kerak bo'ladi. X plus 2 ko'paytiruvchiga ajratamiz. X plus 1 teng emas 0 ga. X teng emas minus 2 ga. X teng emas minus 1 ga. Demak minus 2 hamda minus 1 qiymatlar tenglamani ildizi bo'la olmas ekan. Oxirida javobda mana shuni e'tiborga olib qo'yishimiz kerak bo'ladi. Endi proporsiya qilib yuboramiz ifodalarni. 9 darajasida x kvadrat plus x minus 2 minus 1 teng bo'ladi 3 darajasida x kvadrat plus 3x plus 2 minus 1. Demak mana buni 3 ning kvadrati ko'rinishida yozamiz 9 ni. Kvadratni mana bu darajaga ko'paytiradigan bo'lsak 2x kvadrat plus 2x minus 4 teng bo'ladi 3 darajasida x kvadrat plus 3x plus 2. Asoslar bir xil. Demak asoslarini tashlab yuboramiz. Darajalarini o'zlarini tenglab qo'yamiz. 2x kvadrat plus 2x minus 4 teng bo'ladi x kvadrat plus 3x plus 2. X kvadrat minus x minus 6 teng bo'ladi 0 ga. Ko'paytiruvchiga ajratamiz. X minus 3 x plus 2. Ko'paytma 0 ga teng bo'lishi kerak. Buning uchun har bir qavsni alohida-alohida 0 ga tenglaymiz. X 1 teng 3 x 2 teng minus 2. Demak bizda minus 2 ildiz bo'la olmaydi. Demak ildizdan chiqarib yuboramiz. Faqatgina tenglamaning ildizi 3 ga teng bo'lishi mumkin ekan. Javob x teng ekan 3 ga. Tenglamaning ildizi 9 sonidan qanchaga kichik? Demak, tenglamaning ildizi 9 sonidan 6 ga kichik hisoblanadi. To'g'ri javobimiz D variantda joylashgan. 10-chi misol berilgan tengsizlikni eng kichik natural yechimini toping. 10-chi misolimizni sharti 2-chi misolimiz bilan bir xil. Yechimi ikkinchi misolda ko'rsatilgan. To'g'ri javob demak 5 ga teng bo'ladi. Bu D variantda joylashgan. 11-chi misol. Tengsizlikni yeching. 25 darajasida logaritm 5 asosga ko'ra 1 minus 2x qo'shilgan 2x minus 1 ning qavs kvadrati kichkina 50 dan. Misolimizning shartida ozgina xatolik ketgan. Ya'ni 2x minus 1 ko'paytirilgan 2 emas. Aksincha 2x minus 1 darajasida 2 bo'ladi. Ya'ni kvadrati bo'ladi. Mana shundagina tengsizlikni hisoblashimiz mumkin bo'ladi. Dastlab bizda logaritmik funksiya berilganligi uchun tengsizligimizda mana shu funksiyani aniqlanish sohasini e'tiborga olishimiz kerak bo'ladi. Ya'ni 1 minus 2x 0 dan katta bo'lishi kerak. 2x demak kichkina bo'ladi 1 dan. Bu yerdan x kichkina 0 bütün 10 dan 5 dan degan yechim hosil bo'ladi. Endi esa bemalol tengsizligimizni ishlashimiz mumkin bo'ladi. 25 ni 5 ning kvadrati ko'rinishida yozamiz. Logaritm 5 asosga ko'ra 1 minus 2x qo'shilgan 2x minus 1 ning qavs kvadrati kichkina bo'ladi 50 dan. Mana bu 2 ni
argumenti darajasiga ko'tarishimiz mumkin bo'ladi. Ya'ni 5 darajasida logarifm 5 asosga ko'ra 1 minus 2x ning qavs kvadrati qo'shilgan 2x minus 1 ning kvadrati kichkina bo'ladi 50 dan. Logarifmni xossasini eslab olamiz. A darajasida logarifm a asosga ko'ra b teng bo'lar edi b ga. Bundan kelib chiqadiki, mana bu ifodamizning qiymati 1 minus 2x ning qavs kvadratiga teng bo'ladi. Qo'shilgan 2x minus 1 ning qavs kvadrati kichkina 50 dan. 1 minus 2x ning kvadrati bilan 2x minus 1 ning kvadrati bir xil ifodalar hisoblanadi. Kvadratga oshiradigan bo'lsak, doimo bir xil ifoda hosil bo'ladi. Demak, buni biz 2 ta ko'p 2x minus 1 ning kvadrati ko'rish yozishimiz mumkin. Ya'ni 2 ko'paytirilgan 2x minus 1 ning kvadrati kichkina 50 dan. 2 ga bo'lib yuboramiz. 2x minus 1 ning kvadrati kichkina bo'ladi 25 dan. 2x minus 1 ning kvadrati minus 5 ning kvadrati kichkina 0 dan qilamiz. Ko'paytuvchi ajratamiz. Kvadratlar ayirmasi formulasidan foydalanadigan bo'lsak, 2x minus 1 minus 5 ko'paytirilgan 2x minus 1 plus 5 kichkina bo'ladi 0 dan. Demak 2x minus 6 ko'paytirilgan 2x plus 4 kichkina 0 dan. Birinchi qavsdan 2 ni qavsini tashqariga olib chiqadigan bo'lsak x minus 3 qoladi. İkinci qavsdan ham 2 ni olib chiqamiz. Qavs ichida x plus 2 hosil bo'ladi kichkina 0 dan. Demak 4 x minus 3 ko'paytirilgan x plus 2 kichkina 0 dan. Endi oraliq bir usuldan foydalanib tengsizlikni ishlashga harakat qilamiz. Minus 2 kirmaydi, 3 ham demak kirmaydi. To'lqinni yuqoridan boshlaymiz, bizga manfiy oraliq kerak, demak son o'qini pastki qismi kerak bo'ladi. Javob minus 2 dan 3 gacha bo'ladi, ammo aniqlanish sohasiga ham e'tibor berishimiz kerak bo'ladi. Aniqlanish sohasida 0.10'dan 5 dan kichkina qiymatlarni qabul qilish kerak bo'ladi, ya'ni 0.10'dan 5 dan kichkina qiymatlarni qabul qilish kerak bo'ladi. Shunda javobimiz minus 2 dan 0.10'dan 5 gacha bo'ladi. Bu javobimiz demak D variantida joylashgan. 12-chi misol: berilgan fx funksiyasining eng kichik qiymatini toping. Demak, bu misolni ikkita usulda ishlashga harakat qilamiz. Birinchi usul. Endi 17 taqsim 3x kvadratni belgilash kiritib olamiz. T deb belgilash kiritamiz. E'tibor qaratamiz, 17 taqsim 3x kvadrat nomanfiy son, ya'ni musbat son doimo 0 dan katta bo'ladi. Shuning uchun t katta 0 dan deb shart berib qo'yamiz. Bunday holatda fx funksiyamizni kelinglar y funksiya deb olamiz. Y funksiyamiz teng bo'ladi t qo'shilgan 25 taqsim t ga teng bo'ladi. Endi y funksiyamiz umumiy maxraj berib yuboradigan bo'lsak t kvadrat plus 25 taqsim t ko'rinishida bo'ladi. Endi mana shu t ga bog'liq bo'lgan funksiyamizni ekstremum qiymatini topishga harakat qilamiz. Ya'ni hosila yordamida funksiyaning ekstremum qiymatlarini topishga harakat qilamiz. Buning uchun funksiyadan hosil olishimiz kerak bo'ladi. Bo'linmani hosilasini olamiz. Demak, suratini hosilasi 2 t ga teng bo'ladi. Ko'paytirilgan maxraj ayrilgan suratini o'zi t kvadrat plus 25 ko'paytirilgan maxrajni hosilasi 1 ga teng bo'ladi taqsim t kvadrat. Demak y shtrix teng bo'ladi. Suratimizni soddalashtiramiz. 2 t ning kvadrati minus t kvadrat minus 25 taqsim t kvadrat barobar t kvadrat minus 25 taqsim t kvadrat. Endi ekstremum qiymatlarni topish uchun funksiya hosilasini 0 ga tenglashimiz kerak bo'ladi. T kvadrat minus 25 taqsim t kvadratni 0 ga tenglaydigan bo'lsak, suratimiz 0 ga teng bo'lishi kerak bo'ladi. T kvadrat minus 25 teng 0, t1 teng bo'ladi 5 ga, t2 teng bo'ladi minus 5 ga, ya'ni ekstremum qiymatlarini topib oldik. T bizda musbat son bo'lganligi uchun minus 5 ni qabul qilmaydi, faqatgina bizda t teng 5 bo'lgan qiymat mavjud. Endi bu t teng 5 qiymatimiz maksimum yoki minimum ekanligini aniqlashimiz kerak bo'ladi. Demak, buning uchun hosilani ishoralarini tekshirishimiz kerak bo'ladi. Hosilamiz mana bunga teng. 5 dan katta sonlarni qo'yadigan bo'lsak, hosila musbat bo'ladi. 5 dan kichkina sonlarni qo'ysak, hosila manfiy. Hosila manfiy bo'lgan oraliqlarda funksiya
kamayuvchi bo'ladi. Hosila musbat bo'lgan oraliqlarda funksiya o'suvchi bo'ladi. Bundan kelib chiqadiki, mana bu 5 nuqtamiz bizda minimum nuqta bo'lar ekan, ya'ni t 5 ga teng bo'lganda mana bu y funksiyamiz minimumga erishar ekan. Endi y minimumni topadigan bo'lsak, teng bo'ladi. T o'rniga 5 qo'yamiz, qo'shilgan 25 taqsim, demak mana 5 ni qo'ysak, javob 5 plus 5 10 ga teng bo'lar ekan. Bundan kelib chiqadiki, fx funksiyamizni minimum qiymati 10 ga teng bo'lar ekan. To'g'ri javob D variantda joylashgan. Endi bu misolimizda ikkinchi usulda ishlashga harakat qilamiz. İkinci usulda ikkita sonning o'rta arifmetik qiymati o'rta geometrik qiymatdan doimo katta yoki teng ekanligidan foydalanamiz. Demak, 17 taqsim 3x kvadratni A soni deb oldik. 75x kvadrat taqsim 17 esa B soni deb oldik. A plus B katta yoki teng bo'ladi 2 ildiz ostida AB dan tengsizlikni ikkala tomon 2 ga ko'paytirib yuborsak. Demak, ifodalarni o'z o'rniga qo'yamiz. A teng bo'ladi 17 taqsim 3x kvadrat plus B teng bo'ladi 75x kvadrat taqsim 17 katta yoki teng 2 ko'paytirilgan ildiz ostida 17 taqsim 3x kvadrat ko'paytirilgan 75x kvadrat taqsim 17. Mana bu chap tomonda hosil bo'lgan ifoda bizda fx funksiyasiga teng bo'ladi. Fx funksiya katta yoki teng 2 ko'paytirilgan ildiz ostida 17 lar qisqarib ketadi, x kvadratlar qisqarib ketadi. 75 ni 3 ga bo'ladigan bo'lsak 25 ga teng bo'ladi. Fx katta yoki teng 2 ko'paytirilgan 5. Demak fx katta yoki teng 10 dan. Bundan kelib chiqadiki, fx funksiyasining qabul qilish mumkin bo'lgan eng kichik qiymati 10 ga teng bo'lar ekan. Ko'rib turganingizdek, ikkita usulda ham bir xil javob chiqdi. To'g'ri javob D variantda joylashgan. 13-chi misol: fx teng x kvadrat minus 2 funksiyasining eng kichik qiymati a ga teng bo'lsa, f a ning qiymatini toping. Ko'rib turganingizdek, funksiyamiz kvadrat funksiya, fx teng x kvadrat minus 2. Kvadrat funksiyasining grafigi parabola ko'rinishida bo'ladi. Mana parabola tasvirlangan. Parabolaning shoxlari yuqoriga qaratilgan. Sababi x kvadratning oldidagi turgan koeffitsient musbat. Demak, mana bu funksiyaning eng kichik qiymati parabolani uchida erishiladi. Ya'ni parabola uchini y dagi koordinatasi funksiyaning eng kichik qiymati bo'ladi. Demak, parabola uchini koordinatasi y 0 ni topishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun dastlab biz x 0 ni topishimiz kerak bo'ladi. X 0 teng bo'ladi minus b taqsim 2 a ga. X 0 teng bo'ladi minus b ning qiymati 0 ga teng. 0 taqsim 2 teng bo'ladi 0 ga. Endi y 0 ni topishimiz uchun x larni o'rniga x 0 ni qo'yib chiqishimiz kerak bo'ladi. 0 ni qo'yadigan bo'lsak y 0 minus 2 ga teng bo'ladi. Bundan kelib chiqadiki, mana bu funksiyamizning eng kichik qiymati minus 2 ga teng bo'ladi. Ya'ni a teng bo'ladi minus 2 ga. Bizdan so'ralgan f a ni qiymatini, demak f minus 2 teng bo'ladi. X o'rniga minus 2 qo'yadigan bo'lsak, minus 2 ni kvadrati ayrilgan 2 teng bo'ladi. 4 ayrilgan 2. Javob 2 ga teng bo'lar ekan. To'g'ri javob D variantda joylashgan. 14-chi misol: y teng x kvadrat minus 4x minus 5 kvadrat funksiyasini o'sish oralig'ini toping. Bu misolni ham ikki xil usulda ishlashga harakat qilamiz. Birinchi usulda hosila yordamida funksiyaning o'sish oralig'ini topamiz. Funksiyaning o'sish oralig'ini topishimiz uchun funksiyadan hosila olib, uni katta yoki teng 0 dan qilishimiz kerak bo'ladi. Funksiyaning hosilasi musbat bo'ladigan oraliqlarda funksiya doimo o'suvchi bo'ladi. Y' teng bo'ladi 2x minus 4 ga. Demak 2x minus 4 katta yoki teng 0 oraliqda funksiya o'suvchi bo'ladi. 2x katta yoki teng 4 dan, x katta yoki teng 2 dan. Demak javob 2 dan plus cheksizlikkacha berilgan kvadrat funksiyamiz o'suvchi bo'ladi. Endi bu misolimizni ikkinchi usulda ishlashga harakat qilamiz. Ya'ni grafik usuldan foydalanib ham kvadrat funksiyasini o'sish oralig'ini topishimiz mumkin bo'ladi. Buning uchun funksiyamizning grafikini chizishimiz kerak bo'ladi. X kvadrat minus 4x minus 5 parabolani grafikini chizamiz. Dastlab parabola uchini koordinatalarini topib olamiz. X 0 teng bo'ladi minus b taqsim 2 a ga. X 0 teng bo'ladi minus b ni o'zi minus 4 ga teng taqsim 2. Demak x0 2 ga teng bo'lar ekan.
Y nolini topamiz. X'larni o'rniga 2 ni olib qo'yadigan bo'lsak, 2 ning kvadrati 4, ayrilgan 4 kere 2 8, ayrilgan 5. Demak, minus 9 ga teng bo'ladi parabolani uchi. X da 2, Y da minus 9 ga teng bo'ladi. Demak, parabolani uchi mana bu yerda joylashgan bo'ladi. Shoxlari tepaga qaragan. X o'qini kesish uchun nuqtalarni topish uchun funksiyamiz 0 ga tenglashimiz kerak bo'ladi. X kvadrat minus 4X minus 5 teng 0 kvadrat tenglamani yechadigan bo'lsak, x1 teng bo'ladi minus 1 ga, x2 teng bo'ladi, demak 5 ga. Bu degani minus 1 u 5 nuqtalarda x o'qini kesib o'tadi. Demak, parabolamiz taxminan mana bunday ko'rinishda bo'ladi grafigi. Endi funksiyani o'sish oralig'ini grafik orqali aniqlaydigan bo'lsak, x qanchalik ortib borgani sari funksiyaning grafigi yuqorilab boradigan bo'lsa, mana shu oralig funksiyaning o'sish oralig'i hisoblanadi. Bu degani x mana bu 2 dan boshlab funksiyani x ortgani sari y mana yuqorilab bormoqda. Bu yerdan biz mana shu oralig'da funksiya o'sayotgan ekanligini ko'rishimiz mumkin. Minus cheksizlikdan 2 gacha funksiyamiz kamayib kelmoqda. Ya'ni bu kamayish oralig'i hisoblanadi. Javobimiz grafikdan foydalanadigan bo'lsak, o'sish oralig'i agar parabolamiz shoxlar tepaga qaraydigan bo'lsa, doimo x 0 dan plus cheksizlikgacha bo'ladi. Bizda x 0 ning qiymati 2 ga teng bo'ldi, demak javob 2 dan plus cheksizlikgacha bo'ladi. To'g'ri javobimiz demak C variantda joylashgan. 15-misol: koordinata o'qlarining uchi 0 va 0,4 nuqtalaridan o'tadigan chiziqli funksiyani toping. Chiziqli funksiyani umumiy ko'rinishi y teng kx plus b ko'rinishida bo'ladi. Mana bu nuqtalar funksiyaning grafigiga tegishli ekanligidan foydalanib, to'g'ri chiziqli funksiyamizni topamiz. Demak, x o'rniga 3 qo'yadigan bo'lsak, y 0 ga teng bo'lar ekan. X o'rniga 0 qo'yadigan bo'lsak, y 4 ga teng bo'ladi. Demak, y 0 ga teng bo'ladi qachonki x o'rniga 3 qo'ysak. 3k plus b hamda y 4 ga teng bo'ladi qachonki x o'rniga 0 qo'yadigan bo'lsak, 0 plus b. Bundan kelib chiqadiki, b 4 ga teng, 3k esa teng bo'ladi minus b ga. 3k teng bo'ladi minus 4 ga. K ning qiymatini topadigan bo'lsak, minus 4 taqsim 3. Javob y teng bo'lar ekan chiziqli funksiyamiz minus 4 taqsim 3x plus 4 ga. To'g'ri javob demak B variantda joylashgan. 16-misol: fx teng x kvadrat minus 5x minus 6 funksiyaning nollarini ko'paytmasini toping. Funksiyaning nollari deb funksiya 0 ga teng bo'lgandagi x ni qiymatlariga aytiladi. Demak x kvadrat minus 5x minus 6 teng 0. Tenglamaning ildizlari funksiyaning nollari hisoblanadi. Kvadrat tenglama hosil bo'ldi. Kvadrat tenglamani diskriminantini tekshiradigan bo'lsak, musbat, diskriminant musbat bo'lsa 2 ta ildizga ega bo'ladi. Mana shu 2 ta ildizini bizda ko'paytmasi so'ralmoqda. V teoremasidan ma'lumki, ildizlarning ko'paytmasi ozod hadiga teng bo'ladi. Javob minus 6. Bu javob C variantda joylashgan. 17-misol: y teng x kvadrat minus 8x minus 9 kvadrat funksiyani o'sish oralig'ini toping. Demak, funksiyani o'sish oralig'ini topishimiz uchun funksiyadan hosil olib, uni katta yoki teng nuldan qilib ishlar edik. Ya'ni funksiyani hosilasi musbat bo'lgan oraliqlardagina funksiya o'suvchi bo'ladi. Demak, y' teng bo'ladi 2x minus 8 ga. Demak, buni katta yoki teng nuldan qilib ishlashimiz kerak bo'ladi. 2x katta yoki teng 8 dan, x katta yoki teng 4 dan bo'ladi. Demak, 4 dan plus cheksizlikgacha kvadrat funksiyamiz o'suvchi bo'ladi. Endi ikkinchi yo'lda aniqlashimiz mumkin bo'ladi. Grafik parabola bo'ladi. Parabolaning shoxlari yuqoriga qaraganligi uchun x 0 dan cheksizlikka qarab funksiyamiz o'suvchi bo'lib boradi. X 0 ni topadigan bo'lsak, minus b taqsim 2 a teng bo'ladi. Minus minus 8 taqsim 2 javob 4. Demak, x 0 teng bo'lar ekan 4 ga. Bundan kelib chiqadiki, x 0 dan plus cheksizlikgacha funksiyaning grafigi o'suvchi bo'ladi. Javob 4 dan plus cheksizlikgacha. Bu javobimiz demak bizda D variantda joylashgan. 18-misol: fx teng x kvadrat minus 2x minus 3 funksiyani nollarini ko'paytmasini toping. Funksiyani nollari deb funksiyani 0 ga tenglagandagi tenglamaning ildizlariga aytiladi. Demak x kvadrat minus 2x minus 3
0 ga tengliymiz. Kvadrat tenglama hosil bo'ladi. Kvadrat tenglamamiz diskriminanti musbat 2 ta ildizga ega. Mana shu 2 ta ildizini ko'paytmasi so'ralmoqda. Ildizlar ko'paytmasi V teoremasiga ko'ra ozod hadiga teng bo'ladi. Javob minus 3. Bu javob A variantda joylashgan. 19-misol. Fx teng x kvadrat minus 4 funksiyani eng kichik qiymat A bo'lsa, fa ni toping. Kvadrat funksiya, mana shu kvadrat funksiyani eng kichik qiymatini topishimiz kerak. Kvadrat funksiyasining grafigi parabola bo'ladi. Parabola shoxlari yuqoriga qaragan, chunki x kvadratning oldidagi turgan koeffitsient musbat. Eng kichik qiymat, demak, parabolaning uchida erishiladi. Parabola uchining y dagi koordinatasi funksiyaning eng kichik qiymati bo'ladi. Ya'ni biz y 0 ni topishimiz kerak bo'ladi. Buning uchun dastlab x 0 ni topishimiz kerak. Minus b taqsim 2a. X 0 bizda 0 ga teng bo'ladi, chunki b koeffitsient 0 ga teng bizning funksiyamizda. X 0 0 ga teng bo'lsa, y 0 ni topganimizda x ni o'rniga 0 qo'yishimiz kerak bo'ladi. 0 ayrilgan 4 minus 4 ga teng bo'ladi. Undan kelib chiqadiki, mana bu funksiyamizning eng kichik qiymati minus 4 ga teng ekan. A teng bo'ladi minus 4 ga. Bizda savolda f a ni qiymati so'ralgan, ya'ni f minus 4. X o'rniga minus 4 qo'yamiz. Minus 4 ning kvadrati ayrilgan 4. 16 dan ayiramiz 4 ni. Javob 12 ga teng bo'ladi. Bu javobimiz C variantda joylashgan. 20-misol. Absissalar o'qiga nisbatan y teng minus 8x plus 3 chiziqli funksiyaga simmetrik bo'lgan yangi funksiyani toping. Chizmaga e'tibor qaratamiz. Aytaylik, mana bu yashil to'g'ri chiziq y teng minus 8x plus 3 chiziqli funksiyamizning grafigi bo'lsin. Demak, mana shu to'g'ri chiziqqa absissalar o'qiga nisbatan simmetrik bo'lgan to'g'ri chiziqni chizishimiz kerak. Bu mana bu oq rangli to'g'ri chiziq bo'lsin. Absissalar o'qiga nisbatan simmetrik ko'chirish degani, mana shu funksiyani grafigini har bir nuqtasini x o'qi atrofida bir marta aylantirish degani. Aytaylik, mana bu nuqtani x o'qi atrofida aylantiradigan bo'lsak, mana bu nuqta hosil bo'ladi. Ya'ni bu nuqtaga nisbatan simmetrik nuqta mana shu hisoblanadi. Yoki bo'lmasa, mana bu nuqtaga simmetrik bo'lgan nuqta mana bu nuqtani beradi. Aytaylik, mana bu nuqtani x o'qiga nisbatan simmetrik mana bu nuqtaga teng bo'ladi. Endi bu yerda biz e'tibor berishimiz kerak bo'lgan eng muhim tushuncha, har bir nuqtani biz simmetrik ko'chirganimizda bu nuqtalarni x o'qidagi koordinatalari o'zgarmasdan saqlanmoqda. X o'qidagi koordinatalari o'zgarmasdan saqlanib, y dagi koordinatalari qarama-qarshisiga o'zgaradi. Ya'ni x o'qidan qancha yuqorida joylashgan bo'lsa, shuncha masofa pastga tushib qoladi. Aytaylik, plus 3 bo'lsa koordinatasi minus 3 bo'lib qoladi. Plus 2 bo'ladigan bo'lsa minus 2 bo'lib qoladi. Bundan kelib chiqadiki, funksiya grafikining har bir nuqtasi simmetrik ko'chirilganda x dagi koordinatalari o'zgarmaydi, y dagi koordinatalari qarama-qarshisiga o'zgaradi. Demak, biz mana bu formula yordamida mana shu funksiyaga simmetrik bo'lgan funksiyani keltirib chiqarishimiz mumkin bo'ladi. Buning uchun mana bu y ga qarama-qarshi son minus y qilib olamiz. X ni esa o'zgartirmaymiz, chunki har bir nuqtani simmetrik ko'chirganimizda x dagi koordinata o'zgarmayapti. Minus 8 x ligicha qoladi, plus 3 ham o'zgarmaydi. Endi mana bu yangi hosil bo'lgan formuladan y ni topadigan bo'lsak, 8 x minus 3 bo'ladi. Hosil bo'lgan mana bu chiziqli funksiyamiz berilgan chiziqli funksiyani absissalar o'qiga nisbatan simmetrik funksiyasi hisoblanadi. To'g'ri javob demak 8 x minus 3 bo'ladi. B variantda joylashgan. Endi bu misol to'g'risida yana qo'shimcha ma'lumot berib ketamiz. Agarda chiziqli funksiya berib, mana shu chiziqli funksiyani ordinatalar o'qiga nisbatan simmetrigini toping desa, xuddi shunday fikr mulohaza yuritiladi. Ordinata o'qiga nisbatan simmetrik ko'chirilganda, endi har bir nuqtaning y dagi koordinatasi o'zgarmasdan saqlanadi, x dagi koordinatalari qarama-qarshisiga o'zgaradi. 21-misol. Koordinat o'qlarining 2, 0, 0, 3 nuqtalaridan o'tadigan chiziqli funksiyani toping. Chiziqli funksiyani umumiy ko'rinishi y teng kx plus b ko'rinishida bo'ladi. Endi biz k va b koeffitsientlarini aniqlashimiz kerak. Buning uchun mana bu nuqtalar shu funksiyaning grafigiga tegishli ekanligidan foydalanamiz. X 2 ga teng bo'lganda y 0 ga teng bo'lar ekan, x 0 ga teng bo'lganda y 3 ga teng bo'ladi. Demak, y 0 bo'ladi qachonki x 2 ga teng bo'lganda 2k plus b bo'ladi. Y 3 ga teng bo'ladi qachonki x 0 ga teng bo'lganda 0 plus b. Bu yerdan b ning qiymatini topadigan bo'lsak 3 ga teng bo'ladi. 2k ning qiymati minus b ga teng.
2 kat teng bo'ladi minus 3. K'ning qiymatini topadigan bo'lsak minus 1 yarım. Demek y teng bo'lar ekan minus 1 bütün 10'dan 5x plus 3. Doğru cevap A variantda joylashgan. 22 misol y teng 5 derecesinde 5 minus x ayrılgan 11 funksiyaning qiymatlar sohasini toping. Dastlab 5 derecesinde 5 minus x funksiyaning qiymatlar sohasini yozib olamiz. Demek aniqlanish sohasi barcha haqiqiy sonlar x har qanday qiymatlarni qabul qila oladi. Shunda mana bu funksiyamiz doimo nomanfiy qiymatlarni qabul qiladi. Demek 5 derecesinde 5 minus x funksiyamiz doimo musbat son bo'ladi. Endi tengsizlikni ikkala tomondan 11 ni ayirib yuboramiz. 5 derecesinde 5 minus x ayrilgan 11 katta bo'ladi. 0 dan 11 ni ayiradigan bo'lsak minus 11 hosil bo'ladi. Tengsizlikni chap tomonda y funksiyamiz hosil bo'ldi. Katta bo'ladi minus 11 dan. Bundan kelib chiqadiki y funksiyaning qiymatlar sohasi teng bo'lar ekan minus 11 dan plus cheksizlikkacha. To'g'ri javob C variantda joylashgan. 23 misol y teng 2x kvadrat minus 4x minus 6 kvadrat funksiyani o'sish oralig'ini toping. Demek funksiyani o'sish oralig'i hosilasi musbat bo'lgan oralıqlarda bo'ladi. Hosil olamiz 4x minus 4 katta yoki teng 0 dan. 4x katta yoki teng 4 dan. X katta yoki teng 1 dan. Demek 1 dan plus cheksizlikkacha kvadrat funksiyamiz o'suvchi bo'ladi. Yoki bo'lmasam ikkinchi usulda aniqlashimiz mumkin. Grafik parabola ko'rinishida bo'ladi. Parabolan shoxlari tepaga qaraganligi uchun o'sish oralig'i x 0 dan plus cheksizlikkacha bo'ladi. X 0 ni aniqlaymiz. Minus b taqsim 2 aga teng. X 0 teng bo'ladi minus b ni o'zi minus 4 ga teng. Taqsim 2 ko'paytirilgan 2. Javob 1 ga teng bo'lar ekan. X 0 1 ga teng bo'lgani uchun o'sish oralig'i bu usulda ham 1 dan plus cheksizlikkacha ekanligini aniqlashimiz mumkin bo'ladi. To'g'ri javob D variantda joylashgan. 24 misol koordinat o'qlarining uchi 0 va 0,2 nuqtalardan o'tadigan chiziqli funksiyani toping. Chiziqli funksiyani umumiy ko'rinishi y teng kx plus b bo'ladi. K va b ning qiymatlarini aniqlashimiz kerak. Buning uchun mana bu nuqtalardan foydalanishimiz kerak bo'ladi. X 3 ga teng bo'lganda y 0 ga teng bo'ladi, x 0 ga teng bo'lganda y 2 ga teng bo'ladi. Demak y 0 ga teng bo'ladi qachonki x 3 ga teng bo'lganda 3k plus b hosil bo'ladi. Y 2 ga teng bo'ladi qachonki x 0 ga teng bo'lganda 0 plus b. Bu yerdan b 2 ga tenglik kelib chiqadi. 3k teng bo'ladi minus b ga. 3k ning qiymati teng bo'lar ekan minus 2 ga. K ni aniqlaydigan bo'lsak minus 2 taqsim 3. Demak funksiyamizni hosil qilamiz. Y teng bo'ladi minus 2 taqsim 3 x plus 2. To'g'ri javob A variantda joylashgan.